Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, alhamdulillah bugun hammalarimiz Alloh taologa emin erkin ibodatda, itoatda, ilm o'rganib, ma'rifat hosil qilib istiqomat qilmoqdamiz. Ana shu Alloh taologa ibodat qilish, ilmi ma'rifat hosil qilishlik hammamizga ham lozim bo'lgan bir katta bir mas'uliyatli vazifalardan. Zero payg'ambar alayhissalom ilmni talab qilishlik har bir mu'min va musulmonga farz deganlar. Ammo bugungi kunda ana shu yoshlarimizga sof islom ilmlari, sof islom aqidalarini o'rganishlik lozim bo'lishligi barobarida undan chalg'itish va sof dinimizni ta'limotlaridan chalg'itishlikka urinishlar ham uchrab turibdi. Va bunda islomga yot bo'lgan g'oyalar nihoyatda ko'zga ko'rinib, turli nomlar bilan yoshlarimizni chalg'itib boryapti. Oqimlarni turli ko'rinishligi asl maqsadlari yoshlarimizni sof islom g'oyasidan chetlatish bo'lsa, lekin ularning ko'rinishi bugungi kunda har xil ma'nolarda ko'rinadi. Nima uchun desa, chunki inson dasturxonda bitta ne'mat tursa, undan zerikishligi mumkin. Lekin har xil nozi ne'matlar tursa, unisidan tatimasa ham boshqasidan tatib ko'rishlikka uringanligi uchun ham oqimlar bugun turli ko'rinishda ko'rinadi. Payg'ambar alayhissalomdan sahobalar bularning alomatlari haqida so'ragan, fitnalar haqidagi kelgan hadislarga murojaat qilsak, Rasul akram alayhissalom sahobalarga marhamat qilib aytganlarki, ular bizga o'xshagan odamlar bo'ladi, bizni terimizdan bo'ladi, ya'ni oq tanli odamlar bo'ladi va ular bizni tillarimizda gapiradi, ya'ni o'zbekka o'zbek, arabga arab va hokazo boshqa tildagi odamlarga o'zini tilidan turib gapiradi va ular ko'pincha yosh, tajribasiz yoshlar bo'ladi deb marhamat qilganlar. Va boshqa bir hadislarida ana shunday fitna zohir bo'lgan paytda men qaysi yo'lni tutay deb so'ragan sahobaga musulmonlarning imomini va jamoatini o'zingga lozim tutgin deganlar. Mana bugungi kunda musulmonlarning aksariyatlari, xususan bizning yurtimizda Hanafiy mazhabimizda istiqomat qiladilar va shu mazhabda ilm olib o'rganadilar va ulamolar ham mana shu mazhabda yetarlik. Va barcha masjidlarimizda imom domlalarimiz mana shu to'rala tan olingan mazhabdan bittasi bo'lgan Imom Azam rahmatullohi alayhi mazhablarida istiqomat qilib va shunda imomlarimiz bosh bo'lib xalqimizni ilmi ma'rifatga yetalab ibodat arkonlarini o'rgatib kelyaptilar. Demak, bizga o'sha Rasulullohning hadislariga muvofiq shu musulmonlarning aksari turgan jamoatda va ularning imomlariga ergashishligimiz kerak. Lekin shunday bir davrlar keladiki, o'sha jamoatlar, o'sha imomlar ham bo'lmay qolsa, shunaqa sharoitda bo'lib qolsam nima qilaman deb so'ragan bir sahobaga aytdilarki, tilingni tiyasan va birorta narsaga aralashmaysan, aqling yetgan narsani olasanda, aqling yetmagan narsani tashlaysan, o'zing bilan mashg'ul bo'lgin u ko'pchilikning ichiga aralashmagin. Hatto hamma firqalardan yuz o'girib ajrab, agarchi bir daraxtni tomirini chaynab dunyodan o'tib ketsang ham, agar katta jamoat bo'lmasa, hammasidan yuz o'girib tark qilib uyingda o'tirasan deb maslahat berganlar. Shuning uchun bugun alhamdulillah jamoatlarimiz to'la, imomlarimiz bor va xususan ana shu ahli sunna va jamoani doirasida turgan yo'nalishda aksari musulmonlar qayerda turgan bo'lsa, yoshlarimiz ham ana shu jamoatda va ularning imomlariga quloq solishlari lozim bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.